assalomu alaykum kanalimiz a'zolari bugun sizlarga limon suvini odam organizmi uchun foydali xususiyatlari haqida aytib o'tmoqchimiz ko'zga limon suvi va asal tomizish ko'zning yorqinligini oshiradi va kataraktani ketkazadi qiziqarli temperamentli odamlarda limon terini yumshoq qiladi ros limon sharbati qo'shilgan salqin ichimliklarni iste'mol qilish charchoqni ketkazadi va tana haroratini pasaytiradi uni yog'li ovqatlar bilan iste'mol qilish juda foydali bo'lib tanadagi ortiqcha yog'larning ko'payishiga va natijada semirishga yo'l qo'ymaydi issiqda havoda quyosh ostida haddan tashqari issiqlik iste'moli tufayli bosh og'rig'iga duchor bo'lgan odamlar limonni uzluksiz iste'mol qilishi natijasida bosh og'rig'idan xalos bo'lishadi limon sharbatini ovqat bilan birga iste'mol qilish ovqatni yaxshi hazm qiladi